Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Mana bugun biz qishloq xo'jaligida axborot kommunikatsion texnologiyalar fanidan navbatdagi ma'ruza mashg'ulotimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuimiz algoritmlash va dasturlash asoslari. Bu mavzu bo'yicha rejalarimiz quyidagicha. Birinchisi, algoritm haqida tushuncha. Ikkinchisi, dastur va dasturlash tillari. Uchinchisi, chiziqli dastur va uning tuzish jarayoni. 4-ci tarmoqlanuvchi jarayonlar va ularni dasturlash. 5-ci rejamiz takrorlanuvchi jarayonlar va ularni dasturlash. Algoritm so'zi 9-ci asrda yashab ijod etgan buyuk vatandoshimiz Muhammad al-Xorazmiy nomining lotincha shaklidan olingan. Al-Xorazmiyning arifmetikaga bag'ishlangan Dixit algoritmi nomli asarida har qanday masalani ketma-ket yechish orqali natijaga erishish qonun-qoidalarini ko'rsatib o'tgan. Jumladan, birinchi bo'lib o'nlik sanoq tizimining tamoyillari va unda turli amallar bajarish qoidalarini asoslab bergan. Algoritm deganda biror masalani yechish uchun berilgan aniq ko'rsatmalar ketma-ketligi tushuniladi. Ixtiyoriy masalani tez va aniq yechish uchun turli xil belgilashlar ko'rsatmalardan foydalanib yechish ketma-ketligi tuzib chiqiladi. Bu jarayon algoritmning yaratilishiga olib keladi. Har qanday ishni bajarish yoki har qanday muammoni hal qilish uchun algoritm tuzilsa, natija ijodiy bo'lishi kuzatiladi. Algoritm tuzish jarayoni algoritmlash deyiladi. Dasturlash. Dasturlash bu kompyuter uchun dastur tuzish jarayonidir. Murakkab masalalarni yechishda algoritmlardan dasturlash tiliga o'tkaziladi. Bunda biz algoritmni berilish usullarining biridan foydalanamiz. Chunki bu holda dastur va algoritmning alohida qismlari orasidagi bog'lanishlar yo'qotilmaydi. So'ng algoritmni dasturlash tiliga o'tkazamiz. Shu jarayon dasturlash deb nomlanadi. Dasturlash tili. Bu kompyuter tushunadigan til. Buyruqlar va ko'rsatmalar ketma-ketligining to'plamidir. Dasturlash tillari quyidagi 3 guruhga bo'linadi. Birinchisi, quyi darajadagi dasturlash tillari. Ikkinchisi, o'rta darajadagi dasturlash tillari. Uchinchisi, yuqori darajadagi dasturlash tillari. Quyi darajadagi dasturlash tillariga ko'rsatmalar raqamlar yordamida sonli kodlashtirish orqali beriladi. Bu guruhga M20 dasturlash tilini misol qilish mumkin. O'rta darajadagi dasturlash tillarida ko'rsatmalar inson tiliga yaqin bo'lgan qisqartirilgan holdagi so'zlardan iborat bo'ladi. Bu guruhga BEMS, MADLER va boshqa tillarni kiritish mumkin. Yuqori darajadagi dasturlash tillarida ko'rsatmalar inson tilidagi va unga yaqin bo'lgan so'zlardan iborat. Bu guruhga Pascal, Basic, Fortran, Delphi, C++ kabi dasturlash tillarini kiritish mumkin. C++ dasturlash tili haqida gaplashamiz. Birinchi, bu C++ dasturlash tilining alfaviti. Alfavit, identifikator, xizmatchi so'zlar tushunchasini kiritamiz. Alfavitda C++ alfavitiga quyidagi simvollar kiradi. Katta va kichik lotin alfavitining harflari. Ya'ni A'dan Z'gacha katta harflar va A'dan Z'gacha kichik harflar kiradi. Raqamlar 0 dan 9gacha. Maxsus simvollar 2 nuqta, qo'shtirnoq, katta qavus, o'rta qavus, kichik qavus, plus, minus, foiz va hokazo simvollar kiradi. Ko'rinmaydigan simvollar umumlashgan bo'shliq simvollaridir. Izohlarida, satrlarda va simvolli konstantalarda boshqa literatorlar, masalan, rus harflarini ishlatish mumkin. C++ tilida 6 xil turdagi leksemalar ishlatiladi. Erkin tanlanadigan va ishlatiladigan identifikatorlar, xizmatchi so'zlar, konstantalar, amallar, ya'ni amal belgilari, ajratuvchi belgilar. Identifikator. Identifikatorlar lotin harflari, osgi chizish belgisi va sonlar ketma-ketligidan iborat bo'ladi.
Identifikator latin harfdan yoki oskı çiziş belgisinden başlanışı lazım. Misal üçün, A1 oskı çiziş belgisi max, adres 1, rim ve kichkina harflarda yazılgan rim. Katta ve kichik harflar farqlanadi. Shuning uchun oxirgi ikki identifikator bir-biridan farqlanadi. Ya'ni katta harflarda yozilgan rim sözü bilan kichkina harflarda yozilgan rim sözü bir-biridan farqlanadi. Borland kompilyatorlaridan foydalanilganda nomning birinchi 32 harfi, ba'zi kompilyatorlarda esa 8ta harfi inobatga olinadi. Bu holda number of test va number of room identifikatorlari bir-biridan farq qilmaydi. Xizmatchi so'zlar. Tilda ishlatiluvchi, ya'ni dasturchi tomonidan o'zgaruvchilar nomlari sifatida ishlatish mumkin bo'lmagan identifikatorlar xizmatchi so'zlar deyiladi. C++ tilida quyidagi xizmatchi so'zlar mavjud. Int, char, float, double, struct va hokazo quyidagi so'zlar xizmatchi so'zlarga misol bo'la oladi. O'zgaruvchilar. O'zgaruvchilar obyekt sifatida C++ tilining asosiy tushunchalaridan biri nomlangan xotira qismi obyekt tushunchasidir. Obyektning xususiy holi bu o'zgaruvchidir. O'zgaruvchiga qiymat berilganda unga ajratilgan xotira qismiga shu qiymat kodi yoziladi. O'zgaruvchi qiymatiga nomi orqali murojaat qilish mumkin. Xotira qismiga esa faqat adres orqali murojaat qilinadi. O'zgaruvchi nomi bu erkin kiritiladigan identifikatorlardir. O'zgaruvchi nomi sifatida xizmatchi so'zlarni ishlatish mumkin emas. O'zgaruvchilar tiplari. O'zgaruvchilarning quyidagi tiplari mavjuddir. Char bitta simvol. Long char uzun simvol. Int butun sonni bildiradi. Short yoki short int qisqa butun son. Long yoki long int uzun butun son. Float haqiqiy son. Long float yoki double ikkilangan haqiqiy son. Long double uzun ikkilangan haqiqiy son. O'zgaruvchilarni dasturning ixtiyoriy qismida ta'riflash yoki qayta ta'riflash mumkin. Misol uchun int a b1 asi yoki int a int b1 int asi qilib yozish mumkin. O'zgaruvchilar ta'riflanganda ularning qiymatlari aniqlanmagan bo'ladi. Lekin o'zgaruvchilarni ta'riflashda initializatsiya, ya'ni boshlang'ich qiymatlarini ko'rsatish mumkin. Misol uchun int i teng 0, char s teng k. Ko'rinishda belgilash mumkin. Konstantalar. Konstanta bu o'zgartirish mumkin bo'lmagan qiymatlardir. C++ tilida 5 turdagi konstantalar ishlatilishi mumkin. Butun sonlar, haqiqiy sonlar, simvollar, sanovchi konstantalar va nol ko'rsatkich. Ma'lumotlarning butun son turi. Butun sonlar 10lik, 8lik yoki 16lik sanoq sistemalarida berilishi mumkin. 10lik sanoq sistemasida butun sonlar 0 dan 9 gacha raqamlar ketma-ketligidan iborat bo'lib, birinchi raqami 0 bo'lishi kerak emas. 8-lik sanoq sistemasida butun sonlar 0 bilan boshlanuvchi va 0-7 raqamlari 0 dan 7 gacha bo'lgan raqamlardan iborat ketma-ketligidir. 16-lik sanoq sistemasida butun son OX yoki OX bilan boshlanuvchi 0 dan 9 gacha raqamlari va A dan F gacha yoki katta A dan F gacha harflardan iborat ketma-ketlikdir. Masalan, 15 va 22 10lik sonlari 8likdan 0,17 va 0,26. 16likda esa OXF va OX16 shaklda tasvirlanadi. Ma'lumotlarning uzun butun son turi. Oxiriga 1 yoki L harflari qo'yilgan
10'lik, 8'lik yoki 16'lik bütün son. Ma'lumotlarning ishorasiz bütün son türü. Oxiriga u yoki u harflari qo'yilgan 10'lik, 8'lik yoki 16'lik oddiy yoki uzun bütün son. İkincisi, ma'lumotlarning haqiqiy son türü. 6 qismdan iborat bo'lishi mumkin. Bütün kısmı nokta, kasr kısım yoki y belgisi. 10'lik derece f yoki f sufikslari. Katta f yoki kichik f sufikslari. Masalan, 66, 0, 12, 3.14f, 1.12 y minus 12. Ma'lumotlarning uzun haqiqiy son turi. Oxiriga katta l yoki kichik l sufikslari qo'yilgan haqiqiy son. Masalan, 2y plus 6l. Nomlangan konstantalar. C++ tilida o'zgaruvchilardan tashqari nomlangan konstantalar kiritilishi mumkin. Bu konstantalar qiymatlarini dasturda o'zgartirish mumkin emas. Konstantalar nomlari dasturchi tomonidan kiritilgan va xizmatchi so'zlardan farqli bo'lgan identifikatorlar bo'lishi mumkin. Odatda nom sifatida katta lotin harflari va ostga chizish belgilari kombinatsiyasidan iborat identifikatorlar ishlatiladi. Nomlangan konstantalar quyidagi shaklda kiritiladi. Konstanta tip konstanta nomi, konstanta qiymati. Misol uchun const double Euler teng 2.171.82.82 va hokazo. Const long m teng 99 va hokazo. Const r teng 765. Oxirgi misolda konstanta tipi ko'rsatilmagan. Bu konstanta int tipiga tegishli deb hisoblanadi. Shuning bilan bugungi ma'ruzamizni yakunlaymiz. Quyida bu mavzu bo'yicha bir necha nazorat savollari berilgan. Bu savollarga mustaqil ravishda javob topib, daftarlarga yozib qo'yasizlar. Murojaat uchun manzilimiz 91lik 168 05 18. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelgusi darslarda ko'rishguncha, xayr.